Assalomu alaykum, hurmatli Ekostroy, Alikabo montaj jamoasining a'zo obunachilari. Mana bugun biza Uch Qahramon postdan kirganda uchastkalardan bittasida Alikabo montajlarini bitkazib berdik, xudo xolasa. Ko'rib turganingizda oq glyansli, qalinligi 21.04. Ushbu obyektimizda mana bu darvozaga kiraverishda mana bunaqa joyi bor. Patnis fasonda qilib berdi bu joyi ham. Plus darvozaxona mana bu ko'rib turganingizda juda ham akkuratniy, idealniy, skromniy chiqqan. Yaltillashlarini qaranglar. Bu materialni bilasizki, xuddi qanaqa mashinaning kraskasi qanday bo'lsa, shunday yaltirab blesk beradi. Kimga mana shunaqa Alikabo xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqib ko'ringlar, bemalol ishlarni cho'tka qilib bitkazib beramiz.